usm telekom va megafon o'zbekistonlik sheriklari bilan birgalikda digital holding qo'shma korxonasini tuzish bosqichini yakunlashdi o'zbekiston davlat aktivlarini boshqarish agentligida qo'shma korxona tuzish bo'yicha yakuniy hujjatlar to'plami imzolandi digital holding kompaniyasiga ilgari ucel bosh direktor lavozimini egallagan vladimir kravchenko rahbarlik qiladi ma'lumot uchun digital holding markaziy osiyodagi eng yirik telekommunikatsiya bozorida texnologik yetakchiga aylanishni maqsad qilgan kompaniyaning faoliyati o'zbekiston respublikasida telekommunikatsiya xizmat lardan foydalanish imkoniyatlarini kengaytirish va sifatini yaxshilashga xususan xalqaro standartlarga mos raqamli infratuzilmani shakllantirish shuningdek ma'lumotlarni saqlash va qayta ishlash raqamli markirovka va alohida turdagi tovarlar harakatini nazorat qilishda ilg'or texnologiyalar va tizimlarni joriy etishga qaratilgan bo'ladi qo'shma korxona tarkibi uscel aloqa operatorining yuz foiz ustav kapitali usm shoba korxonalari crpt turon va ics holding o'zbekistonni o'z ichiga oladi shuningdek rossiya tomon digital holding kompaniyasini rivojlantirish uchun 100 million dollar sarmoya kiritadi qo'shma korxonaning 51% ulushi megafon va usm telekom qo'shma korxonasi digital investga 49% esa o'zbekiston davlat aktivlarini boshqarish agentligiga tegishli bo'ladi eslatib o'tamiz ucelning yangi bosh direktori lavozimiga ilgari rossiyada megafonning mintaqaviy rivojlanish bo'yicha direktori lavozimida ishlagan andrey shishkovskiy tayinlandi